Selam rahmetullah. Amanat savunun böyle. Ne madem? Amanat savunun. Amanat. Söyleşkende bir ayol, ayol nasıl yani yenge turmuşke çıkken de sonra Müslüme kız. İki oğlu, üç oğlu turmuşu da yeri yani turmuş örtü oğlu münge uylanıştan olduğu bir soylak yegit deyip ilişken yani bir kora kolonu bilen aldı. Aksi bölüp çıkıp, bundan dinden haberi yok. Beş ahmamızı hamı koymayalım. Ve ayonlayan bu kuşki koymayalım. Narsalarını satışı yapıyoruz. Öyle bir mazara olurum. Kız yaşasını koklamak çıkmaz. Şu sebepten, böyleyse talab verişi istemeyecekti. Şimdi kız, kız taraftan masalı gireyemden, İtimos Kırış'ın söylediği. Ne böyle bir talabımı vermese, Xo'p, Alloh taolo o'zini najot bersin. Avvalo voqealikni bilmaymiz biz. Bir tarafi gapi. Endi siz vakil bo'lgan qiz tarafni ta'na qilmoqchi emasman. O'zi odatda shunaqa bo'ladi. Shikoyat qilgan odam har doim mazlum ko'rinadi. Narigi tarafni eshitsangiz, masala boshqacha ham bo'lishi mumkin. Tahakkum degan bir post qo'ygan edim. Shunaqa voqealar ko'p bo'lganda menda ham. Savol beraveradi. Haligi ayolning savolini eshitib, borib haligi erkakni bo'g'ib qo'ygingiz keladi. Keyin borasiz haligi erkakni oldiga, masalani eshitsangiz, haligi ayolga ishonganingiz uchun endi o'zingizni bo'g'ib keladi. Masala umuman boshqa bo'lib chiqadi. Men siz bergan savolga taalluqli demoqchi emasman, umumiy ma'noda aytayapman. Bunga o'xshagan narsalarga javob berilmaydi. Bunaqalar yuzma-yuz qilinadi. Yuzma-yuz. Ba'zilar bor, ikkinchi xotinni olgani uchun erini zinokor deydi. Sizga aytgan erim zinoq yuribdi deydi. Borsangiz nikohda yurgan bo'ladi. Buni ko'ziga shunaqa ko'rinaveradi. O'shaning uchun o'zi umuman bizni hammamizga shu tushuncha bo'lsin. Shikoyat qilgan tarafni eshitib qo'yaverasiz-u, javob aytishlikda aytish kerak. Bu masalalar batafsil ikki tarafni eshitib hal qilinadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda va in xiftum shiqoqa baynihima fab'athu hakaman min ahlihi va hakaman min ahliha iyurida islaha yuwaffiqillahu baynahuma degan. İki tarafını ortasında ajrashib ketishligini xavfidan qo'rqsanglar, ikki tarafdan hakam chaqiringlar. İki tarafdan chaqirish kerak. Hali aytdim men haligi uylanish haqida savol bergan ukamizga. O'sha ya'ni bir qiz bilan tanishib olib, to uni kimligini bilguncha nikohlab olmasangiz, u hamma ajrashib ketadi. Hech kim yashamaydi. Chunki inson mukammal emas. Bitta narsasi yoqmay qoladi, bo'ldi shu bilan ajrashib ketadi. Endi turmush qurgandan keyin ya'ni hunna libasul lakum va antum libasul lahunna deydi Alloh taolo. Ayollar sizlarni libosinglar. Libos to'sadi, bir-birini aybini to'sish uchun libosdir. Erkak ayolning libosi to'sadi bir-birini. Boshqa bir oyatda Niso surasi davomida Alloh taolo aytadiki agar deydi, sizlar ayolinglarda bir yomonlikni ko'rsanglar, sizlar bilmaysizlarki uning ostida ko'p yaxshiliklarni Alloh bekitgan bo'lsa. Yomon ko'rinishi mumkin, sabr qiladi, Allohdan so'raydi, eriga nisbatan shikoyat qilmaydi, Allohga shikoyat qiladi. Innama ufawwidu amri ilalloh deydi. Allohga topshirdim ishimni deydi, duo qiladi. Bizning qishloqda juda ko'pchilik yaxshi biladi. Alloh rahmat qilsin. 19-chi maktab bo'lardi, hozir nomi o'zgarib ketibdi. Biz o'qiganmiz. Bozorobdomda. Qishloqda eng obro'li, yaxshi, sharafli inson edi. Umrlarini oxirlarida ham obro' sharaf bilan o'tdilar. Lekin umrlarini birinchi qismlarida, ya'ni dahriy tizimni xizmatchisi bo'lganlar boshlanishida. Ayollari taqvodor, ibodatli ayol bo'lgan. O'sha davrda biz bilamiz, eshitganmizda chuchvarani yaxshi ko'rar ekanlar domla. Tayyor bo'lmasa xafa qilar ekanlar. Namoz payti, shom paytiga keladi deyotganlar, shomni o'qib turib kelinlarga menga xalaqit qilmay turib namoz o'qib olaman deyotganlar. Xabir qorayotganda namoz o'qigan odam. Namoz o'qishni qo'ymagan xotinini.
Tahmonga bekim olib o'qiganman deganlar. Buni qishloq ahli biladi, kattalar biladi. Ayollar, keksa ayollar aytib berardi bizga. Shu ayol duo qilaverdi, duo qilaverdi, oxiri bozor domla qishloqda eng birinchi hajga borgan odam bo'ldi. Yana ayollarni olib bordi hajga. Hozirki ko'pchilik hajga borib kelyapti, oddiy bo'lib qoldi-da, u paytda hajdan kelgan odam farishta tuyulardi. Masjidda, masjid guvoh. Kelib bo'tda hamma havas qilgan domlaga. Mana ayolning saboti bu. Ayolning sabri, zulmga bo'lgan ajrni oqibatida olganligi. Eng birinchi hoji ona bo'ldi shu odam, to'g'rimi? Keyin qolganlar kishiga ergashdi. Bizni qishloqda mutlaqo hoji yo'q edi. Qori umuman yo'q edi. Alloh taolo mana shu sabr qilgan ayollarni mukofotladi. O'sha mukofotni biz qishloq ahli ko'rganmiz. Buni men biz qishlog'imiz misolida aytayapman. Boshqa joydagi bizni kuzatib turgan odamlar hammasi ko'rsin. Sabr qilgan ayol oqibatda yutadi. İnşallah. Shikoyat qilaversa, mana shunga o'xshagan gap bo'ladi baribir. Oqibatini bilmaysiz, erkakdan eshitish kerak har xil holat. Alloh isloq qilsin.